Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan Dongfeng kompaniyasining Aelis Li 7 gibridini videosini ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashdan oldin ushbu videoni kommentariyada maksimal darajada portlatamiz. Qaysi mashinani xohlayapsiz, qaysi mashinani обзор ini keyingi videoga qilishimizni yozib qoldirsangiz, чётко qilib chiqarib beramiz. Va shu videoga обязательно layk bosib qo'yinglar. Ana sifatini kapotni og'irligidan bilsangiz ham bo'ladi. Mashinamiz оцинковка si почти birga yaqin, kapot osti birga yaqin kapot, то есть. Xo'p, motor hajmimiz 1,5 litr turbina bilan jihozlangan, azizlar. Ko'rib turishingiz mumkin bemalol. Ko'rsating videoga yaqinlashtirib. Mana mashinamiz gibrid bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, motor xonasi mana. Xo'p, antifrizlari ko'rib turganingizdek ikkitalik bo'ladi. Nimagaki elektroga bir отдельно bo'ladi и также бензиновый двигатель ga отдельно antifriz keladi. Avtomashina ot kuchi salkam 300 ot kuchiga ega. Avtomashinamiz shinalari Range Sport brendidan 235 ga 55 подъем dagi 19 diametrda ega. Avtomashinamiz optikasi линзовый bo'ladi, проекционный. Ko'rib turganingizdek, регулировка ham bo'ladi avtomatik ravishda. Monoqo'sh nima deyapti? Komplektatsiya haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Avtomashinamiz panorama lyuk, 313 gradus kamera, avtopilot, полоса удержания, экстренный тормоз, бесключевой доступ, электронный багаж bilan jihozlangan. Trendni portlatgan rang bizning avtomashinamiz salonida. Ko'rib turganingizdek, rullari elektronika, скорость рычаг lari qo'l ostida, ko'rib turganingizdek, hamma qulayliklar yaratilgan. Monitorimiz juda ham katta, qo'l ostidan ishlashlari ham zo'r. Ko'rib turganingizdek, navigator, undan tashqari YouTube deysizmi? Nima xohlasangiz monitorga hammasi jamlangan. Ishlashlari tiniq holatda. Bagajlari ham xohlasangiz monitordan ochiladi, xohlasangiz yopiladi mana. Ko'rib turganingizdek, avtomashinamiz 360 gradus kamera bilan jihozlangan. Mana o'ng taraf, orqa taraf, chap taraf, oldin. Hamma tarafini birma-bir ko'rsatib o'tadi va освещения lar mana o'zi o'zini bosgan holatda ishlaydi. Panorama lyuk ko'rishingiz mumkin. Avto rejimda bir bor bosganingizda ochiladi. Va аварийка miz joylashgan joyi qo'l ostida. Mana xayoldan ketgan paytingizda juda ham qulay joyda turibdi. Кожа sifati juda ham a'lo darajada. Эко кожа bilan jihozlangan bo'ladi. Подлокотник osti ko'rib turganingizdek mana uzaytiriladi va ochilishida juda ham qulay. Холодильник ni ko'rsatib o'ting. Холодильник bilan mashinamiz jihozlangan. Подстаканник lar ikkita radlik, xohlasangiz bu tarafga ham qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz bu tarafdan mana скрытый bo'ladi, yo'q xohlasangiz yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xo'p. Salon holati zo'r, chiroyli. Undan tashqari elektropaket o'rindiqlar, mana boshqaruvlari. Alcantara потолок. Память сиденья si ham bor. Mashina juda ham aqlli, комфортный mashina. Orqalarini ham birma-bir hozir ko'rsatib o'taman. Avtomashinamiz uzunligi salkam 4700 millimetr. Ruchkalarga e'tibor bering. Ruchkalari скрытый bo'ladi. Yopgan paytingiz yopiladi, ichkari kiradi. Ochgan paytingiz o'zi встречать qilib oladi sizni. Xo'p, ko'rib turganingizdek, uy sharoitida zaryad qo'yish mumkin avtomobilimizni yokida ko'chada ham qo'ysangiz bo'ladi. 380 voltga ham ishlaydi, 220 ga ham ishlaydi. Avtomashinamiz orqa tarafiga e'tibor bering. Mono stop bilan, mono qo'sh бровь, то есть stop bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, подвеска lari mustaqil ravishda ishlaydi, ya'ni независимый deb aytiladi. McPherson firma ishlab chiqaradi. Ushbu avtomobilimiz to'liq zaryad bilan 2000 kilometr masofagacha yurib beradi. Ushbu brend Dongfeng kompaniya shunaqa darajaga mashhurki, военный texnika, zirhli texnika, avtokran shunaqa darajada katta mashinalarni ham ishlab chiqargan. Mashina haqida ma'lumot berib o'tsam, kunimiz yetmay qoladi. Ushbu avtomobilimizni avtosalonimizdan bank orqali olsangiz, boshlang'ich 20-25 foizdan chiqarib beramiz. Agarda o'zimizdan рассрочка asosida xarid qilsangiz, boshlang'ich 50 foizni berasizlar, qolgani 50 foizi 2 yil muddatga foizsiz, penyalarsiz, sug'urtalarsiz bo'lib to'lanadi. Hech narsa ustiga qo'shilmaydi. Ma'lumotlar sizga qiziq bo'lsa, o'zimizni kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shu videoga layk bosing va shu videoni maksimal darajaga do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Kelgusiga qaysi mashinani video обзор ini kuzatishni xohlasangiz, yozib qoldirsangiz, biza sizga bo'lishamiz.